Assalomu alaykum marhamatli aka-uka, opa-singillar va bizni tomosha turgan tomoshabin do'stlar. Biz bugun marhamatda yagona bo'lgan, marhamat emas, viloyatda-da, viloyat emas-a, butun respublikada yagona bo'lgan yosh diplomatlar maktabiga tashrif buyurdik. Ushbu maktab qanaqa, nima? Ushbu video davomida sizlarga to'liq ma'lumot beraman. Buning uchun esa oldinglarga achchiqina ko'k choy damlab qo'yinglar. Chunki shunaqangi shirin ma'lumotlar beraman, sahringlar ko'tarilib ketib qolishi mumkin. Shirin narsa bilan achchiq yaxshi ketadi. Boshlaymiz. Nimaga endi O'zbekistonda yagona deyapmiz? Chunki ham bog'chasi, ham maktabi bitta binoda joylashgan yagona maktab aynan shu yer bo'ladi. Bu nima degani? Bu degani siz farzandingizni 2 yoshda bizni bog'chaga olib kelasiz. Bog'chani mana shu yerda bitirib, maktabni ham aynan mana shu maktabda bitiradi va sizning farzandingiz yoshlikdan qanaqa iqtidori borligini va nimalarga qiziqishini bilib, aynan ana shu yo'nalish bo'yicha ustoz va murabbiylarimiz yo'naltirishadi. Ishoninglar, bu yerdagi ustozlarimiz farzandingizga kerak bo'lsa, sizdan ham yaxshiroq qayg'urishadi. Bizning maktabda ota-onalarga ham zo'r qulaylik tarafi bor. Qanaqa qulaylik ekanlar, tasavvur qilinglar, farzandinglar ichda bittasi bog'chaga, bittasi maktabga boradi. Ertalab shoshilayotgan paytinglarda bittasini maktabi shaharda bitta chekkasida, bog'chasi bitta chekkasida. Uni bu yoqqa olib borib, kech qolib boshqa o'tirib nima qilaman endi deb yurmaysizlar. Farzandinglarni olasizlar, ikkalasini bitta joyga olib kelib ketyapti va bitta joydan xotirjam olib ketaverasizlar. Ushbu ko'rib turgan joylar maktabimizning sport zali bo'ladi. Undan tashqari bizda aktiv zal, yotoqxona, oshxona, xullas kalom o'quvchilarimiz maza qilib o'qishlari uchun hamma sharoitlar qilingan. Tashqarida o'quvchilarimiz maza qilib futbol o'ynashlari uchun shunaqangi mini stadionimiz bor. Ichkarida maza qilib kitob o'qishlari uchun kutubxonalarimiz ham bor. Ushbu maktabimiz rus tiliga ixtisoslashtirilgan maktab. Undan tashqari ingliz tili va turk tilini ham o'quvchilar bemalol o'rganishlari mumkin. Xullas maktabni bitiryapti, ingliz tili, rus tili, turk tilida xotirjam gapiradigan bo'lib bitirishadi.